بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزب الله <سؤال> الله سبحانه وتعالى يردم صرخة حاضر زعزل بلان بجن يعني موجودة درس كلامس منا بو درس موضوع سياسي غرز جهاد ابن الله سبحانه وتعالى mana shu bo'ladigan dars barchalarimiz uchun manfaatli qilgan bo'lsin aziz birodarlar alloh subhanahu va taologa hamlar bo'lsinki o'rta osiyo yoshlarini ichida dinga g'ayrat qilgan dinni bayrog'ini oliy qilishlik uchun shijoat ko'rsatayotgan yoshlar ko'paymoqda alloh va taolodan mana shunday g'ayratli shijoatli yoshlarni yanada ko'payishligini va mana shularga alloh subhanahu va taolo o'zini barokatini yogdirishligini alloh subhanahu va taolodan so'rab qolamiz biroq mana shu yoshlardan dindorlik hissini din g'ami hissini o'g'irlashlikka bo'lgan din g'amini e, kamaytirishlikka bo'lgan shijoatni susaytirishlikka bo'lgan harakatlar kechayu kunduz to'xtamayapti asosan mana bu harakatlarni olib borayotgan tomon tog'ut hukumatlar va mana shu tog'ut hukumatlarni malay bo'lgan saroy mullalari mana shu harakatlarni olib boryapti ya'ni bularni ko'zlagan maqsadi ana shu dindor yoshlar dinidan voz kechsin ana shu dindor yoshlarnidan din g'ami ketsin va ana shu dindor yoshlardagi taqvo susaysin va dinni oliy qilishlikka bo'lgan shijoatlari kamayishligi uchun ular bor kuchlari bilan harakat qilishyapti bir narsani yaxshi bilishimiz kerakki birodarlar umr qisqa kishi kutmagan holatida unga ajal kelishligi mumkin kishini qalbida ko'tarib yurgan eng katta narsasi bu uning iymoni hisoblanadi ollohga bo'lgan e'tiqodi va alloh subhanahu va taoloni rozi qilishligi olloh va rasuli xohlagandek mana bu hayotda yashashligi bu kishini eng katta qalbidagi narsasi hisoblanadi agar kishi mana shu narsadan judo bo'ladigan bo'lsa e'tiqodidan dinidan judo bo'ladigan bo'lsa anavi odam haqiqiy mahrum bo'lgan odam mana shu odam bo'ladi alloh va taolo al karimada aytadiki qul ayting muhammad alayhissalom agar duoyingiz bo'lmasa robbim sizga ahamiyat bermas e'tibor bermas duoyingiz bo'lmasa degani ulamolar aytadiki iymoningiz bo'lmasa iymoningiz bo'lmasa robbim sizga ahamiyat e'tibor qaratmasi alloh subhanahu va taoloni bandaga beradigan ahamiyati u bandadagi iymoni tufayli u bandadagi dini tufayli dindorligi tufayli shuning uchun birodarlar ya'ni yoshlar eng birinchi muhofaza qilishlik kerak bo'lgan narsa u yoshlardagi dindorlik mana shu din g'amini ular muhofaza qilishlik kerak hozirda aytib o'tganimizdek zolim hukumatlar va saroy mullalari yoshlarda mana shu din g'ami chiqib ketishligini dinga bo'lgan shijoat chiqib ketishligini xohlashadi va ana shu shijoatni g'amni boshqa tomonlarga burishlikni xohlashadi va bu mana shu narsa uchun qattiq harakatlar qilishadi musulmon odam esa mana bu makr hiylalardan ogoh bo'lishlik kerak bularni qilayotgan harakatlaridan ogoh bo'lishlik kerak va alloh subhanah va taolo xohlagandek mana bu hayotda yashashlik kerak hozir aytib o'tganimizdek mana bu hayot qisqa kishi iymonini dinini o'zi bilan olib ketadigan bo'lsagina ana yani shu kishi qiyomatda foyda oladi alloh subhanahu va taolo karimada aytadiki salamualaykumu farishtalar ularga har eshiklardan kirib sabr qilganinglar tufayli sizlarga allohning salomi bo'lsin mana bu hayot birodarlar ozgina sabr qilishlik kerak bo'lgan bir hayotki mana bu hayotda olloh subhana Ta va taolo xohlagandek ollohni rasuli ko'rsatgandek yashab olishlik kerak kishi o'zini e'tiqodini va dinini himoya qilib olishlik kerak hozirda aytib o'tganimizdek birodarlar mana bu dindorlik hissini din g'ami hissini, dindarlık hissini ba'zi bir odamlar ya'ni men mana shu saroy mullalarini qaroqchilar deb atayman ulardan imkon qadar ularni taqvosini sug'urib olishlikka harakat qilishadi mana bu narsani qilishlikda ya'ni yoshlardagi shijoatni kamaytirishlikda va din g'amini kamaytirishlikda ularni eng asosiy qo'llanadigan uslubi bu ana shu din g'amini olayotgan haq ahillarini nomini bulg'ashlik ularni obro'sizlantirishlik orqali bular mana shu narsaga erishadilar ya'ni haq ahli bo'lgan ulamolar va haqda sobit qadam bo'lib turgan ahli ilmlar va mujohidlarni nomini qoralashlik va ularni obro'sizlantirishlik tufayli nima qiladi yoshlardagi shijoatni yoshlardagi din g'amini yo'qotishlikka harakat qilishadi nimaga chunki yoshlar mana shu din g'amini kimdan olyapti haq ahlidan olyapti shijoatni kimdan olyapti buni manbasi qaysi buni manbasi ahli ilmlar haqni aytib turgan ahli ilmlar mana shu haqni aytib turgan ahli ilmlarni obro'sizlantirishlik orqali ya'ni bularni isqot qilishlik bularni obro'sini tushirishlik orqali ana shu yoshlardagi dindorlik hissini zaiflashtirishlikka harakat qilishadi chunki agar ular mana bu narsaga erishadigan bo'lsalar ya'ni dindor yoshlarni ana shu dinini o'rganayotgan islomni ahkomini o'rganayotgan ahli ilmlarni ular obro'sizlantirish oladigan bo'lsa ana shu ahli ilmni ko'tarib yurgan haqni ular tushirishgan bo'ladi ya'ni haqqa qarshi hujjati bo'lmagandan keyin haqni ko'tarib turgan ahli ilmlarni obro'sizlantirib ularni obro'sini tushirishlikka harakat qiladiki shu bilan birga ana shu haqni ular tushirishlikka harakat qiladi ya'ni haqni inkor qilishlikka harakat qiladi munkarni inkor qilishlikni tushirishlik uchun esa ana shu munkarni inkor qilayotgan shaxsni obro'sizlantirsa o'zida o'zini nima bo'ladi ular xohlagan natija hosil bo'ladi olloh taoloni shariatini hokim qilishlik uchun bo'layotgan chaqiruvni tushirishlik uchun mana shu da'vatni tushirishlik uchun ana shu da'vatni qilib turgan da'vatchilarni obro'sizlantiriladigan bo'lsa mana shu da'vatni o'zini bo'ladi isqot qilingan bo'ladi demak birodarlar ana shu qaroqchilarni ya'ni yoshlardan dindorlik hissini dinga g'ayrat qilishlik hissini o'g'irlashlikka harakat qilayotgan qaroqchilarni uslubi ahli ilmlarni haq ahallarini obro'sizlantirishlik va mana bularni xunuk ko'rsatishlik orqali yoshlardagi dindorlik hissini pusaytirishmoqchi bo'ladi ko'rsangizki ularni g'ami faqatgina ahli ilmlar va ahli haqlar bilan alishib qolganligini ko'rasiz fasod ahli bilan umuman ularni yoki ishi yo'q fasodni yoyayotgan yoshlarni taqvosini usaytirishlikka harakat qilayotgan shaxslar bilan odam toifalar bilan umuman ularni ishi yo'q balki ularni kerak bo'lsa maqtaydi kerak bo'lsa ulardan agar ozgina o'rdalarida xilof bo'lib qolsa chiqib turib ulardan kechirim so'raydi va lekin ularni mujodalasi tortishuvi obro'sizlantirishlikka bo'lgan harakat doim haq ahliga bo'lgan harakat ekanligini ko'rasiz alloh subhana va taolo oyaiti karimada e mana shunday toifalar haqida aytadiki ularni halok qilishlik uchun va ularni dinlarini ularga chalkashtirishlik uchun mana shunday qiladilar deydi ya'ni dinlarini yoshlarga chalkashtirishlikka harakat qiladilar haq ahlini eshitmanglar deydi ulardan botil chiqadi ular sizlarni zalolatga adashlikka fasodga chaqiryapti deb turib yoshlarni dindan uzoqlashtirishlikka harakat qiladi mana bu borada ya'ni yoshlardagi din g'amini susaytirishlikdagi eng asosiy uslublardan bittasi asosiy yo'llardan bittasi haq ahllarini siyosiy g'arazlarda ayblashlik ya'ni haq ahllari bo'lgan ahli ilmlar mujohidlar bo'lsin ular yoshlarni din g'amiga chaqirar ekan dinni bayrog'ini oliy qilishlik uchun chaqirar ekan ana shu chaqiruv egalarini nima deyishadi bular siyosiy maqsadlari bor bularni bular pullar oladi mablag'lar oladi shu qilayotgan da'vatlari uchun shu qilayotgan chaqiruvlari uchun deb turib ana shu da'vatchilarni siyosiy g'arazlariga nima qiladi bog'lashadi mana shu narsa bilan da'vatchilarni haq ahallarini obro'sizlantirib bo'lgandan keyin esa ular ko'tarib turgan haqni obro'sizlantirishlikka harakat qilishadi masalan ayrim bir ahli ilmlarda aytishadiki bular amerika bilan kelishgan holatda ish tutishyapti amerikani programmasiga ko'ra yurishyapti bular bular amerikadan pul oladi deydi yoki bo'lmasam mujohidlarni aytadiki mujohidlar bular amerikani xohishiga qarab amerikani manfaatiga qarab yurayotgan odamlar bular deydi yoki bo'lmasam hozir shomdagi mujohidlarni aytadiki bular turkiyani manfaati uchun xizmat qilib berayotgan odamlar deb turib mujohidlarni ayrim siyosiy manfaatlarda g'arazlarda ayblashadi albatta mana bu narsa ahli ilmlar uchun va mujohidlar uchun qilingan tuhmat hisoblanadi masalan turkiyani suriyaga kirib kelishligini misol qilib oladigan bo'lsak turkiya suriyaga kirib keldi va bashar asad bilan o'rtasida jang ham bo'lib o'tdi bashar asad bilan o'rtasidagi kelishmovchilik bu to'qsoninchi yillarga qaytadi o'zi aslida va mana shu kelishmovchilik avjiga chiqib turib oxirgi holatlarda nima bo'ldi turkiya o'zi suriya hududlariga -ge kirib kelib basharga bir qancha zarbalarni berdi va mujohidlar ham basharga qarshi urushib turgan holat edi mana shu holatda nima qilishdi mujohlarni turkiya bilan siyosiy ittifoqdagi va turkiyani siyosatiga o'ynab beradigan o'yinchilar qilib turib mujohlarni tasvirlashlikka harakat qilishdi mana bu narsa mujohidlar uchun qilingan tuhmat edi mujohidlar biror bitta davlatning siyosatiga o'ynaydigan o'yinchoq emas mujohidlar alloh taoloni dinini oliy qilishlik uchun alloh taoloni shariatini hokim qilishlik uchun jonini fido qilayotgan kishilar hisoblanadi turkiya suriyaga kirgan bo'lsa o'zini siyosiy manfaati bor edi bu qanaqa manfaatlar birinchisi kurtlarni kurt davlatini qurishligidan man qilishlik bilamizki suriyadagi kurtlarni turkiya hududlariga yaqin joylarda o'zlarini kurd davlatini qurishlik programmasi bor mana shu programma agar amalga oshadigan bo'lsa bu turkiyani davlati uchun eng xatarli bo'lgan nima programma hisoblanadi mana shu narsani yo'qqa chiqarishlik uchun suriyaga turkiya kirib keldi mana shu g'oyani eng oldinga surgan tomon tamam bu suriya hukumati hisoblanadi ya'ni bashar hukumati pkkni avvaldan hofizil asadni davridan ya'ni basharni otasini davridan pkkni qo'llab keldi va mana shu g'oyani yo'q qilishlik uchun ya'ni pek davlatini yani kurtlarni davlatini qurilishligini yo'q qilishlik uchun o'zini manfaatini ko'zlagan holatda turkiya kirib keldi va yana o'zini manfaatini ko'zlagan manfaatlardan biri bu suriya e, davlatini nusariyalarni qo'liga o'tib ketishligi ya'ni bashar basharni qo'liga o'tishligi mana bu narsani turkiya xohlamasedi nimaga chunki turkiyani o'zida ham yigirma millionga yaqin nusariya bor agar suriyani bashar asad to'liq qo'lga oladigan bo'lsa turkiyadagi ayrim bir mintaqalar borki masalan iskandaron mintaqalari borki bu alaviylarni mintaqalari mana shu mintaqalarni bashar asad hozirgacha bu meni mintaqam deb turib davo qiladi ya'ni turkiyani bo'lib olishlik uchun bo'lgan harakatlar bo'lishligi mumkin xususan rofiza eronni yordamida mana shu narsani ham mana shu loyihani ham amalga oshirmaslik uchun turkiya davlat o'zini manfaatini ko'zlagan holatda kirdi endi mujohidlarni esa mujodalasi o'n ikki yildan beri bashar asad bilan bo'lib kelyapti turkiyani kirishligini umuman mujohidlarga aloqasi yo'q bo'lgan holat edi turkiya o'zini manfaati uchun kirdi mujohidlarni esa basharlikqhlikdan o'zini manfaati ya'ni alloh taoloni shariatini qoim qilishlik manfaati turgan endi mana shu ikkita manfaat jam bo'lib qoldi ya'ni turkiya ham basharga qarshi urushyapti mujohidlar ham basharga qarshi urushyapti mana bu o'rinda mujohidlarni turkiyani programmasiga yurayotgan odamlar turkiyani tarafdorlari turkiyani hukumatiga ishlab yani, berayotgan bir odamlar qilib ko'rsatishlik bu mujohidlarga qilingan tuhmat hisoblanadi ya'ni xulosa shuki birodarlar botil ahli haq ahlidan odamlarni bezitishlikda odamlarni yiroq qilishlikda hozirda aytib o'tganimdek siyosiy g'arazlari bor mana bu haq ahlini siyosiy bir ittifoqlari bor davlatlar bilan degan tuhmatni o'rtaga tashlaydi mana shu tuhmatni o'rtaga tashlashligi bilan yoshlar nima qiladi mana bu haq ahlidan yiroqlashishlikni boshlaydi suriya mujohidlariga ham mana shunday tuhmatlar qilindi yoki bo'lmasam haq ahlilari bo'lgan suriyada emas bo'lgan tashqaridagi bo'lgan ahli ilmlarga ham mana shunday tuhmatlar qilindi bular amerikaga ishlaydi bular ba'zi bir davlatlar bilan ittifoqda bular ba'zi bir davlatlardan o'zlarini manfaatlarini hosil qilishadi degan mazmunda tuhmatlar qilishdi ikkita manfaatni jam bo'lib qolishligi ya'ni haq ahlini manfaati jam bo'lishligi va ma'lum bir davlatni manfaati jam bo'lib qolishligi bu shariatda ko'rilingan holatmi desa albatta ko'rilingan holat mana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadilarki sizlar bilan rumliklar o'rtasida qiyomatga yaqin omon ittifoq bo'ladi deydi omon bir ahd bo'ladi va aduwan wahidan va bitta dushmanga qarshi sizlar urushasizlar deydi payg'ambar alayhissalom ya'ni urushyapti musulmonlar kimga qarshi bir dushmanga qarshi mana shu dushmanga qarshi rumliklar ham urushyapti sizlar bilan rumni o'rtasida ittifoq bo'ladi va sizlar bitta dushmanga qarshi urushasizlar deydi qarang harakat qilinayotgan ish harakat bir xil musulmonlar ham bir dushmanga qarshi urushyapti rumliklar ham musulmonlar bilan ittifoq bo'lgan holatda urushyapti yani endi shu joyda aytiladimiki musulmonlar rumni manfaati uchun ishlab beryapti deyiladimi albatta bunaqa deyilmaydi yoki rumliklar musulmonlarni manfaati uchun ishlab beryapti deydimi yo'q payg'ambar alayhissalom aytyaptilarki aqida boshqa boshqa ya'ni musulmonlar o'zini aqidasida rumliklar o'zini aqidasida lekin qilinayotgan ish harakat bir xil o'xshash jang bir mushtarak bo'lgan dushmanga qarshi jang lekin aqidalar boshqa boshqa manfaatlar jam bo'lib qolishligi demak mumkin ekanmi mumkin ekan masalan suriyani tartus mintaqasi nuriddin zinki tomonidan fath qilingan nuriddin zinki tomonidan fath qilingan lekin fath qilishda asosiy ishtirok etganlar nasroniylar bo'lgan o'zi nasroniylarni shahari bo'lgan tartus va lekin ana shu nasroniylar bilan ittifoq qilib ana shu tartusni olishlikda nuriddin zinki ittifoq tuzgan mana bu ittifoqda hech qanaqa mushkulot yo'q ya'ni qilinayotgan ish harakat bir xil bo'lib qolishli mumkin lekin aqida manhaj alohida alohida bo'lganligicha qoladi suriyada ham turkiya davlatini o'zini manfaati bor mujohidlarni o'zini manfaati bor basharga qarshi urushlikda mujohidlarni turkiya davlatini manfaati uchun ishlab berayotgan bir toifa qilib bularni bir siyosiy bir ittifoqlari bor g'arazlari bor degan narsada mujohidlarga tuhmat qilishlik albatta mana bu narsa yolg'on hisoblanadi agar bularni mana shu o'lchovi bilan olib qaraydigan bo'lsak ya'ni har qachon biror bir joyda bir jihod bayrog'i ko'tarilsa albatta bilinglarki ana shu joyda jihod bayrog'i ko'tarilgandan manfaatdor bo'lgan bir ma'lum bir davlat bo'ladi masalan afg'onistonda ssrga qarshi afg'on xalqi urushdi mana shu urushdan kim manfaatdor edi eng birinchi manfaatdor amerika edi va yevropa davlatlari edi endi ana shu paytda mujohidlar o'risga qarshi urushmaslik kerak chunki mana bu urushdan amerika manfaat olib qolyapti deb ana shu urushni tashlashlik kerakmidi mujohidlar sssrga qarshi urushmaslik kerakmi yurtlarni bosib olgan yerlarni bosib olgan sssrni gullar bilan kutib olishlik kerakmid yo'q garchi ana shu urushdan bitta toifa manfaatdor bo'layotgan bo'lsa ham nima alloh taoloni buyrug'iga bo'ysungan holatda mujohidlar o'zlarini manfaatlarini ya'ni musulmonlarni yerlarini difo qilishlik alloh taoloni shariatini hokim qilishlik manfaatini rioya qilib bu narsani birinchiga qo'yishlik kerak bo'ladi yoki bo'lmasam masalan saddam husaynni hukumati qanaqa hukumat saddam husayn diktator edi u basiy tuzum bilan boshqarardi ya'ni kommunistik tuzum bilan davlatni boshqarardi amerika bostirib kirdi endi amerikani tarafdori bo'lib oishi kerakmiki agar basiy boshqaruvga kommunistik boshqaruvga qarshi bo'ladiganlar amerikani tarafdori bo'lib turib agar men amerikani kirishligiga qarshi bo'ladigan bo'lsam men saddamni safida bo'lib qolaman deb turib amerikani tarafiga o'tib olishlik kerakmi yoki bo'lmasam amerikaniga qarshi bo'layotganlar saddamni tomoniga o'tib qolgan bo'larmidi ya'ni aytmoqchi bo'lganim shuki birodarlar qaysiki bir joyda shariat hukmlari joriy bo'ladigan bo'lsa va jihod bayrog'i ko'tariladigan bo'lsa ma'lum bir siyosiy bir manfaatdor bo'lgan davlatlar topilib qolishligi mumkin ana shu davlatlar topilib qoladigan bo'lsa mujohidlar haq ahallar ana shu davlat bilan til biriktirganlikda ayblanishligi bu narsa tuhmat hisoblanadi masalan hozirda o'zbekiston bilan tolibonni o'rtasidagi aloqalarga nazar solaylik tolibon hukumati islomiy amirlik hisoblanadi va alloh taoloni shariati bilan boshqarilayotgan hukumat hisoblanadi mana shu tolibon bilan o'zbekistonni o'rtasida ayrim bir siyosiy ittifoqlar bor tijoriy va siyosiy ittifoqlar bor va tolibonni hukumatini hozirda turishligidan o'zbekiston ham iqtisodiy ham siyosiy manfaatdor endi o'zbekiston siyosiy tomonlama manfaat olar ekan tolibon bilan o'rtadagi bo'lgan ittifoqda endi biz aytamizmi tolibon o'zbekiston tomon bo'lib ketdi tolibon o'zbekistonni siyosatiga o'zbekistonni g'araziga maqsadiga yuryapti degan narsani aytishlik to'g'ri bo'ladimi albatta bu narsa noto'g'ri hisoblanadi ya'ni qaysiki bir joyda alloh taoloni shariati hokim bo'ladigan bo'lsa jihod bayrog'i ko'tariladigan bo'lsa ayrim bir siyosiy manfaatdorlar topilib qolinadigan yani bo'lsa ana shu manfaatdorlarga mujohidlarni qilayotgan harakatlari til birlikda bo'lyapti degan narsa tuhmat mujohidlarga yuklatilinmaydi agar bularni yani mana ölçü shu o'lchov bilan o'lchaydigan bo'lsak hatto bular jur'at qilishligi mumkinki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni qilgan ayrim bir ishlarini ayrim bir harakatlarni siyosiy manfaatni ko'zlangan degan narsani ham bular tuhmat qilib aytishliklari mumkin masalan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir biriga dushman bo'lib turgan ikkita imperiya fors imperiyasi rum imperiyasini o'rtasida jang bor edi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana shu jangda rumliklarni g'alaba qozonishligini xohlardi endi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam rum imperiyasi bilan siyosiy bir ittifoqda edi siyosiy bir maqsad bor edi degan narsani kim ayta oladi hech kim ayta olmaydi fors mag'lub bo'lishligini nabiy sallallohu alayhi vasallam ayrim sabablarga ko'ra nima qildi xohladi musulmonlarga mana bu narsa manfaatdor edi o'zlarini manfaati bor edi mana bu narsa musulmonlar endi mana shu manfaat bu forsliklar bilan bo'lgan siyosiy ittifoqda deb turib aytishlik bu narsa tuhmat hisoblanadi yoki bo'lmasa mana nabiy vasallam rumliklarga qarshi urushdilar tabuk g'azotida rumga qarshi lashkar to'plab turib bordi endi mana shu joyda rum forsni dushmani edi forsni tomoni bo'lib qoldi fors bilan bir siyosiy bir ittifoq tuzi degan narsani kim ayt oladi kim jur'at qila oladi lekin ba'zi bir odamlarki agar ularga qo'yib bersangiz mana shu tuhmatlarni ham qilishligi mumkin yoki bo'lmasam nabiy sollallohu alayhi vasallamni sulhidagi sulhlar ya'ni men nimaga ishora qilmoqchiman har bitta shar'iy bo'lgan alloh taoloni hukmi qoim bo'lgan hukmda ham siyosiy bir manfaatdorligni chiqarib olsa bo'ladi agar kishi ollohdan qo'rqmasdan tuhmat qilmoqchi bo'ladigan bo'lsa bir siyosiy bir manfaatni chiqarib olishligi mumkin sulhidagi bo'lgan sulh mana bu narsa o'n yillik uchun qilingan sulh edi hozirda bittasi kelib turib aytsaki bu sulhdagi asosiy maqsad tijoratlarda yurishlik edi tijoriy narsalar maqsad qilingan edi deyishi ham mumkin masalan bir odam yoki bo'lmasam payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qaysiki qul o'zini xo'jayinidan qochib ketib o'ladigan bo'lsa jannatga kirmaydi dedilar sallallohu alayhi vasallam endi mana bu şu borada payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ana shu qullarni xo'jayinlari bilan siyosiy bir ittifoqi bor edi degan narsani ham bir noisob chiqarishligi mumkin masalan yoki bo'lmasam sahobalarni murtatlarga qarshi bo'lgan urushida zakotni man qilganlarga qarshi bo'lgan urushida aslida mana bu narsa mana shu shubhalar tashlangan musulmonlarni orasiga ya'ni zakotni man qilganlarga qarshi bo'lgan urushni asosiy sababi u zakotni man qilganligi emas alloh taolo hukmini tark qilganligi emas bunga qarab qarshi chiqqanligi emas balki davlatni xazinasini to'ldirishlik bo'lgan mana shu uchun abubakr roziyallohu anhu ularga qarshi urushgan degan shubhalarni nima qilishgan tashlashgan ya'ni ana u noinsoblarga qo'yib beradigan bo'lsangiz har bitta olloh taoloni hukmida ayrim bir siyosiy g'arazlar ayrim bir manfaatlarni ya'ni siyosiy bir manfaatlarni yotganligini ularga qo'yib bersangiz chiqarishligi mumkin hozirda masalan shomdagi mujohidlarga nisbatan bo'layotgan tuhmatlarda ham turkiyani manfaati uchun yuryapti bular deydi bularni e, mintaqasida demokratiya bor deydi tuhmatlar qiladi mujohlarni mintaqalarda olloh dedi alloh taoloni rasuli dedi degan narsa bilan hukm qilinadi endi savol tug'iladiki birodarlar mana shu uslub ya'ni odamlardan dindorlik hissini zaiflashtirishlik uchun ulardagi dinga bo'lgan g'ayratni dinni bayrog'ini oliy qilishlikka bo'lgan shijoatni susaytirishlik uchun bo'lgan harakat ahli haqni va mujohidlarni haqqa da'vat qilayotgan ahli ilmlarni obro'sizlantirishlik orqali bo'lishligiga bo'lgan harakat bu hozirda zamonamizda o'ylab topilgan yangi harakatlarmi ya'ni, yani siyosiy g'arazlarda ahli ilmlarni ulamolarni ayblashlik mujohidlarni ayblashlik bu yangi o'ylab topgan shubhalardan birimi yoki bo'lmasam bu avvaldan muslih odamlarga nisbatan haq ahllariga nisbatan ishlatiligan uslublarmi degan savol o'rtaga tashlanadigan bo'lsa bu narsa qadimdan haq ahllari bo'lgan payg'ambarlardan kelib bo'lsa payg'ambarlarga nisbatan qilingan tuhmatlar payg'ambarlarga nisbatan qilingan kirdikorlar va payg'ambarlarni da'vati borasida tashlangan shubhalar bu avvaldan bo'lib kelgan alloh subhanava taolo karimada aytadiki fir'avnni qavmidan bo'lgan zodagonlar aytishdiki musoni va uning qavmini yer yuzida fasod qilishligi uchun qo'yib berasanmi deyishdi qarang muso alayhissalom fir'avnga nasihat qilgan edi fir'avnni haqqa chaqirgan edi lekin muso alayhissalomni da'vatini fasod qilib turib ta'riflashyapti fasod qilib turib nima qilishyapti odamlarga yoshlikka harakat qilishyapti fir'avnni o'ziga aytishyaptiki ana yani shu fir'avnni qavmidan bo'lgan zodagonlar musoni va uning qavmini fasod qilishligiga qo'yib berasanmi deyapti ulamolar aytadiki ummat uchun eng xatarli bo'lgan odamlar bular haq ahli bo'lgan ulamolarni da'vatchilarni qilayotgan da'vatlarini haqqi bo'layotgan chaqiruvlarini fasod qilyapti deb turib bular fasod qilishligi uchun ummatni bo'lishligi uchun bir vatanni halokat yo'liga olib kirishlik uchun xalqni adashtirishlik uchun qilinayotgan ishlar qilib turib ko'rsatadigan odamlar bular ummat uchun eng xatarli bo'lgan odamlar deydi ulamolar muso alayhissalomni ham xuddi shunaqa qilishgandi fasod qilyapti bu bu vatanga xiyonat qilyapti bu xalqni adashtiryapti degan mazmunda ta'riflashgan alloh subhana va taolo -ay kalimada aytadiki qolu muso alayhissalomga aytishdiki fir'avnni qavmi sen bizlarga ota bobolarimizni uni ustida topgan narsalardan bizlarni chalg'itishlik uchun va kattakonlik katta bo'lishlik senlar uchungina bo'lishlikni xohlab turib mana shu da'vatni olib keldingmi deyishdi muso alayhissalomga ya'ni seni maqsading katta bo'lishlik ya'ni seni maqsading bir siyosiy maqsad mana shu joylarga ega chiqishlik degan tuhmatni nima qilishdi işte muso alayhissalomga yopishtirishlikka harakat işte. qilishdi nuh alayhissalomga esa qam shunday degandiki alloh taolo karimida aytadikibu sizlarga o'xshagan bir inson sizlarni ustinglardan afzal bo'lmoqchi sizlarni ustinglardan üstü ustun bo'lmoqchi bu buni maqsadi shu buni maqsadi siyosiy bir maqsad siyosiy bir g'araz sizlarni ustinglardan xo'jayin bo'lmoqchi bu buni asosiy maqsadi mansab asosiy maqsadi obro' buni deb turib muso nuh alayhissalomni da'vatiga da mana shunday qarshi chiqishdi hozir aytib o'tganimizdek yoshlardagi dindorlik hissini pusaytirishlikka bo'lgan harakat dindor <laughs> bo'lgan odamlar ahli haq bo'lgan odamlarni obro'silantirishlik bilan bo'ladi deb aytib o'tdikki mana bunga yana ishora qiladigan oyatlardan biri alloh va taolo kaim aytadiki agar ularga aytilinsaki insonlar iymon keltirgan kabi iymon keltiringlar deyilinsa ularga ya'ni ularni haqqa chaqirinsa iymonga chaqiriladigan bo'lsa ular aytadilarki min ahmoqlar jinnilar iymon keltirgandek iymon keltiramizmi ya'ni ular haq ahlini iymonga chaqirayotgan haq ahlini jinnilar ahmoqlar nodonlar deb turib atashadi nimaga haq ahlini bunday ayblar bilan ayblashadi chunki ular haq ahlini o'rtaga qo'ygan hujjatlariga qarshi ularni hujjati yo'q alloma sadiy h aytadilarki agar botil ahlini hujjati bo'lganda edi haq ahliga qarshi chiqa oladigan ular mana bunday yo'lni tutmagan bo'lardilar ya'ni shaxsiyatga o'tmagan bo'lardilar da'vatchi odamni shaxsiyatiga o'tmagan bo'lardilar haqqa chaqirayotgan davatchini shaxsiyatiga o'tmagan bo'lardilar mana bu uslub hujjati zaif bo'lgan odamlarning uslubidir uslubidirdeydi shuning uchun ulamolar aytadiki haqdan yuz o'girayotgan odamlarni ko'pchiligi bu haqni hujjatini zaif bo'lganligi uchun emas balki ana shu haqni ko'tarib yurgan odamlarni surati ularni holati ko'rinishi xalq uchun odamlar uchun xunuk qilib ko'rsatib qo'yilganligi uchun ba'zilar voz kechib kechibyuboadi haqdan yana gapimni qaytarib aytamanki haqdan voz kechishlikni sababi ba'zi odamlarni u haqni hujjatini zaif bo'lganligi emas balki ana shu haq ahlini qo'rqinchli qilib ko'rsatib qo'yilganligi ana shu haq ahlini adashgan qilib ko'rsatib qo'yilganligi uni huniy qilib ko'rsatib qo'yilganligi uchun odamlar haqdan yuz o'giradi arablarda avval bir huniy qizni erga bermoqchi bo'lishsa shunaqa bir uslub bo'lganki b odati bo'lganki ana shu huniy qizni oldiga undan ham ko'ra huniy bo'lgan ikkita işte, qop qora qizni oldiga huniy qizlarni oldiga qo'yib qo'yarkan nimaga chunki ana shu huniy qizlarni oldida nima bo'lishligi uchun narigi sal chiroyliroq ko'rinishlik uchun botil ahli ham nima qiladi haqni xuniy qilib ko'rsatishlikni xohlagan paytda ayrim narsalardan foydalanadi ularni adashganlikda ayblaydi hozir aytib o'tganimizdek siyosiy g'arazlarda siyosiy maqsadlarda ayblaydi sadiy aytadiki agar ularni hujjatlari bo'lganda edi seni maqsading bunday edi sen shu gapingdan shu narsani maqsad qilyapsan seni maqsading siyosiy bir g'araz sen bunday qilmoqchisan deb turib niyatlarga kirishmagan bo'lardilar hujjatlari bo'lsa o'rtaga shunday haqni qarshisiga bo'lgan hujjatlarini o'rtaga tashlagan bo'lardilar hujjat yo'q bo'lganligi uchun niyatlarga o'tadi sizlar bunday qilmoqchisizlar sizlarni maqsadinglar shunday sizlarni g'arazinglar shunday sizlar amerikaniga itoat qilasizlar sizlar amerikadan yordam olasizlar amerikani manfaati uchun yurasizlar yoki boshqa bir davlatni manfaati uchun yurasizlar deb turib tuhmatlar qilishadi hozir aytib o'tganimizdek birodarlar mana bu uslub bu yangi to'qib chiqarilgan uslub emas bu hatto payg'ambarlarga qilingan botil botilah ishlatgan uslublardan uslub hisoblanadi alloh subhana va taolo karimida aytadiki fir'avnni so'ziki muso alayhissalomga ey muso e sehring bilan bizni yerimizdan chiqarib yuborishlik uchun keldingmi dedi muso alayhissalom fir'avnga nasihat qildi fir'avnni haqqa chaqirdi lekin firavnni mana shu haqqa chaqirishligini vatanga qarshi bo'lgan urush vatanga qarshi bo'lgan bir xiyonat deb turib qarai firavn ya'ni doim botil ahlini bilingki birodarlar haq ahliga qarshi chiqayotgan paytda ana shu haq ahlini da'vatini haq ahlini chaqiruvini vatanga qarshi bo'layotgan kurash insonni o'zini yeriga tug'ilib o'sgan yeriga qarshi urushayotgan bir jangi qilib turib ko'rsatishlikka harakat qiladi muso alayhissalom firavnga nasihat qildi firavnni haqqa chaqirdi va lekin fir'avn nima qilyapti sen bizni yerimizdan chiqarib yuborishlik uchun bizga keldingmi ey muso dedi boshqa oyat karimada esa sizlarni yeringlardan chiqarib yubormoqchi bo'lyapti bu muso sizlar nimaga buyurasizlar ya'ni xalqqa nisbatan haq ahlini davatini yoki vatan bilan bo'lgan qarshi kurash vatanga bo'lgan xiyonat qilib turib ko'rsatadi uchun hozirda ham ko'rasizki mana shu saroy mullalari har qachon haq ahlini ayblayotgan paytda vatan masalasini o'rtaga tiqadida sizlar vatan xoinisizlar sizlar vataninglarga xiyonat qilgansizlar deydi vatanni nima dahli bor tug'ilib o'sgan yerni haqqa chaqirishlikda nima dahli bor masalan shom yerlariga hijrat qilib kelgan o'zbek mujohidlar bularni bu tomon kelishlikka sabab nima bo'lgan musulmonlarni qonini molini nomuslarini himoya qilishlik uchun alloh taoloni shariati bilan hukmi bilan yashashlik uchun hijrat qilib kelgan vatan bilan bularni nima ishi bor agar ular vatanga bir zarar yetkazmoqchi bo'lganda ana shu vatanni o'zida turmasmidilar vatandan tashqarida bo'lgan odamlaru bular qanday qilib vatan hoyini vatanga bir zarar yetkazayotgan odamlar qilib turib ta'riflanishligi mumkin hozir aytib o'tganimizdek bu yangi chiqqan uslub yangi chiqqan bir odat emas balki payg'ambarlarga ham mana shu narsa ishlatilingan alloh subhanava taolo boshqa ot karimada aytadiki firavvn deydiki men sizlarni dininglarni o'zgartishligidan qo'rqaman ya'ni muso kelib sizlarga da'vat qilar ekan haqqa chaqirar ekan ya'ni mana bu chaqiruvlari bilan sizlarni dininglarni o'zgarishligidan men xavotirdamanva yerda fasod qilishligidan qo'rqaman ya'ni bu shu da'vatlari bilan dinga xiyonat qilyapti va vatanga ham xiyonat qilyapti demoqchi bo'lyapti fir'avn ham ya'ni sizlarni dininglarni o'zgartirishdan qo'rqaman va yerda ya'ni mana shu vatanda yerda fasod qilishligidan qo'rqaman deb fir'avn o'zini botilini haqqa qarshi qo'yayotgan paytda ana yani shu vatan istilohidan va vatan g'oyasidan foydalanib qarshi chiqyapti alloh subhana taolo kalimada aytadiki biz qaysiki bir shaharni halok qilgan bo'lsak ana shu shaharda ogohlantiruvchilari bo'lgan edi ya'ni alloh subhanahu va taolo qaysi bir shaharni halok qilgan bo'lsa ana shu shaharda ogohlantiruvchilar bor edi haqqa chaqirguvchilar bor edi va lekin ana shu haqqa chaqirguvchilar fitna bilan ayblangan va musulmonlarni safini bo'layotgan odamlarni safini bo'layotgan qilib turib ayblangan odamlar edi birodarlar darsimizdan xulosa shuki botil ahlini haqdan to'sishlikdagi asosiy uslublaridan biri bu haq ahlini siyosiy g'arazlarda ayblashlik agar insof qilib turib qaraydigan bo'linsa haq ahlini chaqirayotgan da'vatiga va qilayotgan ishlariga insof qilib turib qaraydigan bo'lsa hech qanandaqa ularda bir siyosiy bir g'araz yo'qligini balki faqatgina maqsadlari alloh taoloni shariatini qoim qilishlik musulmonlarni qonini molini jonini himoya qilishlik ekanligini topadi shuning uchun birodarlar mana bu tuhmatlar eng zaif bo'lgan ya'ni hujjati zaif bo'lgan tuhmatlar hisoblanadi mujohitlarni ayrim bir manfaatlarda siyosiy g'arazlarda ayblashlik alloh subhanahu va taolo barchalarimizni qadamlarimizni sobit qadam qilgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo dinga g'ayrat qilayotgan yoshlarni g'ayratini ziyoda qilgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo yoshlardan dindorlik g'ayratini va diniy g'amni olishlik uchun harakat qilayotgan saroy mullalari kabi botil ahllarni alloh subhanahu va taolo o'zi yo'q qilgan bo'lsin alloh va taoloi o'zi ularga kifoya qilgan bo'lsin alloh va taolo islom yoshlarini fikrlarini ochgan bo'lsin alloh va taolo barchalarimizni haqqa hidoyat qilsin va haqda sobit qadam qilgan bo'lsin alhamdulillahi robbil alamin